Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bugungi обзор imizda Jazline brendini xalatlariga bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Oldi qismlari, qo'l qismlari, orqa qismlarida Swarovski toshlar bilan bezatilgan juda chiroyli variantda. Matosini bilasizlar, chang olmaydi, oqarmaydi, o'ziga dazmol talab qilmaydi. O'zinglar zerikib, och bormaguncha mazza qilib baraka topib kiyasizlar. Ranglari, расцветка lar bilan ko'rsatib o'tamiz. Qaranglar, mana bunaqa rangidan ham olib kelganmiz. Yoqa qismlarida toshlar qoqilgan ham, даже ko'ryapsizlarmi? Стойка yoqa muslimalarimizga mos. Bu ko'ylaklarimizni o'rangan, o'ranmagan opa singil bemalol kiysa bo'ladi. Qo'l qismlarini o'zim ham sevdim. Ручной ishlari bor, juda chiroyli variantda и богатый. Xohlovchilar uchun mana bunaqa скромный variantlardan ham olib kelganmiz. Yoqa qismlari, qo'l qismlarini ko'ryapsizlarmi? Shunaqangi zo'r turadi. Boksasi bor kiyimlarimiz uchun ham удобный variantda. Bularni карман lari ham bor. Ko'ryapsizlar, joy yosh umuman tanlamaydi, osinglar umuman uyaltirmaydi. Bu firmani kiyimlarini kiyib baraka topib kiyayotganlar bitta kommentariy yozib qoldiringlarchi, qanaqa kiyasizlar, mazzami? Qaranglar, man variantini ko'rsatib o'taman. Egnimga kiyib olganim. Bilasizlar, toshlarnichi o'zimda bundoq qilsanglar ham уже to'kiladi. To'kilaman degan narsada. Bularni mana bunaqa qilsanglar ham hech balo qilmaydi. Bemalol стиральный ga solib yuvsanglar ham o'zini sifatini yo'qotmaydi. Juda chiroyli variantda. Размер lari esa turk размер da 36 размер dan 54 размер largacha. 6 plyus qo'ysanglar, o'zimizdan размер da kelib chiqadi. Mana bunaqa variantlardan ham olib kelganmiz. Bu variantini ko'ryapsizlarmi? Oldi qismlari, qo'l qismlarida вышивка lari bor. Juda chiroyli variantda. Oldilari tugmachali. Qaranglar, tegi qismlarini ko'rasizlarmi? Qanaqa chiroyli bezatilgan. Mazza qilib kiyaverasizlar. Katta размер lari bor bularni ham. Endi narxlariga keladigan bo'lsak, narxlarni ham aytib o'taman. Bu variantimiz 800 ming so'mdan. Egnimga kiyib olgan variantim mana 950 ming so'mdan. Mana bu ko'rsatayotgan ikki xil расцветка si esa 1 million 50 mingdan. Narxlarni ham eshitib o'tdinglar. Faqat ulgurib olinglar, sonlari kam qolyapti. Zo'r narxda faqatgina sizlar uchun qilib qo'yganmiz. Kelolmaydiganlar uchun 12 ta viloyatga доставка xizmati mavjud. Magazin Toshkent shahar, Uchtepa tuman, Farg'atskiy dehqon bozori yonginasida joylashgan. Hammanglarni magazinda kutib qolamiz, bemalol kelaverasizlar.